Nimaga biz hayotimizda yolg'onchi ko'p? Ota-ona qattiq tegadi bolasiga. Xato to'g'rilashining uslubi bitta bizda. Bizda xatoni to'g'rilashining uslubi bitta. Yo uramiz, yo so'kamiz. Chiroyli yo'llar bilan xatoni to'g'rilashning uslubi yo'q. Arab bir mehmon keldi, men aytdim, "Nechta bolangiz bor?" "4 ta bolam bor." "Bolalarim juda yaxshi ko'radi, unday qiladi, bunday qiladi. Qanday qilib jazolaysiz?" U kishi aytdilar-ki, menga bir ikki burun gap. "Bolalarimga, qizimga birla gapirmay qo'ysam, o'zi keladi," dedi. "Men nima xato qildim?" deb o'zi keladi dedi. Biz ham shunday qilib qo'yaylik. Muhabbat bilan muomala qilaylik. Muomalat bilan muomala qilaylik. Bunda yaxshi narsa bilan muomala qilsangiz, ana keyin o'zi sizdan uzoqlashishdan qo'rqadi. Siz yaningizda xato qilib qo'yishdan ham qo'rqadi. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin.